yoki maktabga boradigan farzandingizdan endi xotir olmasangiz bo'laveradi. Mana bizda yangi Hokko brend ostida yangi model narsamiz chiqdi. Bu GPS. Sumkasiga qo'ysangiz ham bo'ladi, ko'ylak ustivoshini chokiga tikib qo'ysangiz ham bo'laveradi, yokida bundaqa soat ko'rinishda qilib tiqib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana remishoklari ham bor, mana qo'liga taqib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Qayerda yurganini ham bilaverasiz, xotirjam bo'lishingiz mumkin. Mana qiz farzandlarimiz uchun remishoklari ham bor, yigitlarimiz uchun ham bor. Buni avtomobilga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi, tekshirgani yoki farzandingizga bergan bo'lsangiz, farzandingiz qayerda turibdi hozir bilib turgani juda ham bir xavfsizlik uchun zo'r narsa. Ham narxlari ham arzon, zo'r chiqqan. Avtomobilda yoki birorta o'ziga yaqin bo'lgan transportda ichiga mahkamlab qo'ysangiz ham qayerda turganini bilib turishingiz mumkin. Juda ham innovatsion narsa chiqdi. Bezopasniy, xavfsizlik uchun zo'r. Bizda bor 9 da, bemalol ekrandagi raqamlarga Telegramdan yozinglar, dastlabki xizmat respublika bo'yicha bor. Mana endi siz xavfsizsiz, xudo xolasa.